Pandemiya sharoitida eng qudratli davlatlarda ham katta muammo bu aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'lib qolmoqda. Mamlakatimizda yil boshida ushbu masalalar islohotlarimizning ustuvor yo'nalishi sifatida belgilanganidan xalqimiz yaxshi xabardor. O'zbekiston prezidenti 30-iyul kuni koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonni imzolagan edi. Ushbu hujjatga muvofiq budjetdan qo'shimcha 2 trillion so'm ajratilib, mazkur mablag'lar 1 million 700 ming nafar yordamga ehtiyoji bor aholi, 3 million 700 ming nafar pensioner va joriy yil yakuniga qadar 500 ming nafar ijtimoiy nafaqa oluvchilarga yo'naltirilishi belgilangan. Bu tashabbus bardavomlik kasb etdi. Ma'lumki, davlatimiz rahbari yurtimiz tarixida ilk bor kambag'allik, kambag'al oilalar masalasini ko'tarib, mamlakat miqyosida bu holatni kamaytirish bo'yicha aniq choralar belgiladi. Temir daftar ana shu tashabbuslarning biridir. Ya'ni har bir mahalla, qishloq, shaharcha va ovul fuqarolar yig'inida aholi va oilalar hisobini yuritish nazarda tutuvchi temir daftar tizimi joriy etilib, unda mahallalardagi yakka tartibdagi xonadonlarning ijtimoiy-iqtisodiy holati aks ettirib borilmoqda. Bu o'z navbatida fuqarolar yig'inlari raislarining sektor va hudud rahbarlari bilan hamkorlikdagi faoliyatini mustahkamlaydi. Hudud rahbari aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga doir rejasini ishlab chiqish hamda uni amalga oshirishda temir daftar fundamental vazifani bajaradi. Shu bois ushbu hujjat mamlakatning ijtimoiy holatini tasvirlashga ham xizmat qiladi. Kambag'al aholi qatlamini ehtiyojmandlikdan chiqarish uchun mazkur oilalarga moddiy va ijtimoiy ko'mak beriladi. Tashabbusning yana bir asosiy maqsadlaridan biri temir daftarga tushgan oilaning hech bo'lmaganda bitta a'zosini joriy yilda ish bilan ta'minlab, shu orqali ularni muhtojlikdan chiqarishdir. Farmonning birinchi bandiga muvofiq pandemiya sharoitida mamlakatimizdagi 1 million 728 ming a'zosi bo'lgan 401 mingdan ortiq oilalarni bir martalik moddiy yordam bilan qo'llab-quvvatlash belgilab o'tilgan. Bugungi kungacha sektorimiz rahbarlari tomonidan, demak, mana shu 401 ming oilalardagi mehnatga layoqatli a'zolarini doimiy daromad manbai va ish o'rni bilan ta'minlash bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Eng asosiysi davlat tomonidan mana shu ishga joylashtirishda mablag'lar masalalari, subsidiyalar masalalari va arzon kreditlar masalalari yechib berilgan. Moddiy yordam bilan qo'llab-quvvatlanadigan oilalar to'liq shakllantirildi. Bunda temir daftardan avval chiqarilgan 160 ming oilalarning o'rniga yangi shu oilaviy sharoiti o'sha tegishli mezonlarga to'g'ri kelgan oilalarimiz kiritildi. Endi 160 ming oila qanday temir daftardan chiqarildi degan savolga aytishimiz mumkinki, sektor rahbarining tavsiyasiga muvofiq oila boshlig'ini roziligi bilan tuman va shahar xalq deputatlari kengashlari sessiyalarida ko'rib chiqilib, demak, deputatlarimiz yakuniy qarorni qabul qiladi. Aytib o'tishimiz mumkinki, oilaning har bir a'zosiga 220 ming so'mdan to'lab beriladi. Ushbu sinovli davrda raqamlar ortidan quvish emas, balki chin ko'ngildan xalqni rozi qilish uchun ishlash kerak, dedi davlatimiz rahbari. Prezidentimizning koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga ko'ra, Sirdaryo viloyati miqyosida 7721 ta oilaning 3507 nafar a'zosiga jami 6 milliard 711 million so'm ajratilgan bo'lib, 2 kun davomida sektor rahbarlari xalq qabulxonasi qayta shakllantirilgan ro'yxat asosida ushbu mablag'ni egalariga tarqatilishini ta'minlamoqda. Masalan, Guliston tumanida kambag'al likni qisqartirish borasida 1608 ta oila ro'yxati shakllantirilgan edi. Endilikda o'rganishlar 1231 ta oilaga ko'mak zarurligini ko'rsatmoqda. Jumladan tumanimizdagi chekachiga hududlarda istiqomat qiluvchi aholilarga ham ularni oilalarini bor o'rganib, ushbu oilalarni ijtimoiy himoyaga muhtoj ekanligini monitoring qilish asosida ularga ham pul mablag'lari yetkazib berishi ta'minlanmoqda bugungi kunda. Sirdaryo tumanining Baxmal mahallasida 2700 nafar aholi yashaydi. 770 ta xonadonning 60 tasi temir daftarga qayd etilgandi. Keyingi o'rganishlar davomida yana 42 ta oila qo'shildi. Har bir oila a'zosiga 220 ming so'mdan tarqatilmoqda. Hozir o'g'lim kunbay ishlar edi. O'g'lim ishlamaydi. Bitta o'g'lim bor, bitta kelinim. Kelinim homilador, endi yaqinda yana farzandlik bo'ladi. Shuning uchun moddiy yordam so'ragan edim. Mana shular hammasi bergani uchun, to'g'rilab bergani uchun mingdan ming rahmat. Masalan, Nishongul Mamirova xonadonda 4 kishi yashaydi. Ishlaydigan boquvchisi xastalik tufayli mehnat faoliyatini to'xtatgan. Keyingi ro'yxat qilinayotganda qayta ko'rib chiqildi va muhtoj oila temir daftarga kiritildi.
Jahongir Otaboyev oilasida 6 nafar a'zo bor. Oila boquvchisi qurilishda ishlardi. Xastalik tufayli hozir ishlamayapti. Mahalla tomonidan xonadonning turmush darajasi o'rganib chiqilib, ularni temir daftarga kiritishdi. Umuman tumanda 1085 ta oilaga 1 milliard so'mga yaqin mablag' tarqatildi. Viloyat bo'yicha 2 sektor hududlaridagi 1913 ta oila, 7220 nafar fuqaroga jami 2 milliard 126 million so'm pul tarqatildi. Jumladan Yaxillik mahallasi 2 sektorga qarashli 5648 nafar aholi istiqomat qiladi. Shundan 58 ta oila temir daftarga kiritildi. Ushbu oilalarga 52 million 800 ming so'm naqd pul uy-muy tarqatildi. Masalan, Zarnigor Mirzayeva xonadonida 8 kishi yashaydi. Turmush o'rtog'i pandemiya sababli mavsumiy ishlarda daromad topa olmadi. Onasi nogiron. Xo'jayinim ishsiz. Oilada 8 jonmiz. Hozir bizga 1 million 760 ming berildi. Biz o'shani oilamiz kamkostiga ishlatamiz. Qolaversa onamda dorisiga. Albatta, sektor rahbari va qabulxona mudirlarining o'zlari uy-muy yurib, tarqatishlari qaysir ma'noda adolatni tiklashga, ehtiyojmand oilalar ta'minotida shaffoflikni ta'minlashga xizmat qiladi. Jizzax viloyatining Baxmal tumanida ham ehtiyojmand oilalar aniqlanib, temir daftarga qayd etildi. Ularni ish bilan ta'minlash, kambag'allikdan chiqarish masalalari sektorlar kesimida hal etib borilyapti. Prezident farmoniga ko'ra, hududda yana bir bor faollar yordamida aholining yashash sharoiti o'rganilib, temir daftar ro'yxati qayta shakllantirildi va 1148 ta muhtoj oila aniqlanib, ular uchun 1 milliard 163 million so'm mablag' ajratildi. Mas'ullar ishtirokida yordam pullari ro'yxat bo'yicha manzilli yetkazib berildi. Ko'p kishi yashaymiz oilada. Hozirgi holatda shunday sinovli kunlarda bizadiz. Eski og'aniga rahmat. Xursandmiz. Uzunbuloq mahalla fuqarolar yig'ining Yangiobod qishlog'ida yashovchi Ahmad Norqulov ham turmush o'rtog'i Shahnozaxon bilan 5 farzandni tarbiyalamoqda. Bu oila yangi mahallaga ko'chib o'tganligi, bunga qo'shimcha pandemiya davridagi ishsizlik oila boshlig'ini biroz qiynab qo'ydi. Shu bois bu oila temir daftarga kiritilib, Ahmadjon fermer xo'jaligiga ishga joylashtirildi. Ko'mak sifatida jon boshiga hisoblaganda 1 million 100 ming so'm moddiy yordam puli berildi. Qatortol qishloqda yashovchi Bobomurodovlar oilasi ham hududda kam ta'minlanganlar ro'yxatida turadi. Shu bois mazkur oilaga ham bir martalik pul mablag'i qo'shimcha ko'mak sifatida yetkazib berildi. Pandemiya davrida shuncha qo'llab-quvvatladi prezidentimizga, ko'p rahmat. Uylarni o'zgartirdik, mollar qilyapmiz. Endi xudo xohlasa bolalarimizni o'qishga o'tkaziramiz. O'zim jamoat ishda hozircha ishlayapman. Shuncha qiyinchiliklarni bosib o'tib, yaxshi kunlarga yetib keldik xudo xohlasa. Endi pandemiya chiqsa bundan rivojlanib ketamiz deb xohlasa. Viloyatning Forish tumanida ham mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi va hududlarni kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektor mutasaddilari tomonidan shakllantirilgan temir daftar, ya'ni moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlari bo'yicha har tomonlama amaliy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Birgina tumanning Amir Temur mahallasida bugun 10 ta oila ro'yxatda bo'lib, ulardagi jon boshiga 220 ming so'm mablag' ulashildi. Birinchi o'rinda prezidentimizga mingdan ming rahmat. Sharoitlarni qilib qo'ydi. Oymay 300 ming Piradoqda puli, o'kini ham hayitga 500 ming so'm yordam puli berdi masalan. Bog'don mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Elmurodovlar xonadoni ham ehtiyojmand oilalar qatorida turadi. To'lqin Elmurodov nafaqada bo'lsa, uning ukasi ikkinchi guruh nogironi, turmush o'rtog'i esa mehnatga layoqatsiz. Mazkur ko'chada istiqomat qiluvchi Valiyevlar oilasi ham moddiy yordamga muhtoj. 5 nafar oila a'zolariga jami 1 million 100 ming so'm mablag' berildi. 5 kishimiz. Xo'jayinim bosh miyadan operatsiya bo'lib qoldi. 2 yildan beri shu balansan tashishi bilan mahallaga bir oy ichida murojaat qildim. Mahalla tashlab qo'ymadi, dara menga moddiy yordam berdi. Oziq-ovqatdan ta'minlab turdi. Hokimiyatdan kelib turibdi, xabar olib turibdi hokimiyatdan. Hayit kunlari yordam berdi. Prezidentimizga rahmat, mahallaga rahmat. Shunchalik bizni qo'llab-quvvatlab tashlab qo'ymaganiga shunchalik katta rahmat aytaman. Mahallamizda 25 ta kam ta'minlangan oila ro'yxatda turar edi. Shundan hozir 10 ta kam ta'minlangan oila biz hisobimizda turibdi. 15 tasi chiqdi. 15 tasi chiqdi. Sababi hukumatimiz tomonidan qilingan yordam mahalla tomonidan berilgan yordamlar uchun ular o'zlarini moddiy tomondan tiklab olishdi-da. Hozir tadbirkorlik qilaman degan oilalarga kreditlar ajratib beryapmiz, subsidiyalar ajratib beryapmiz. Hozir subsidiya bilan kreditlarda ancha o'zlarini tiklab olishdi. Forish tumanida moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarga yordam berish bilan birga ularni ushbu ro'yxatdan tizimli ravishda chiqarish choralari ham ko'rilmoqda. Aniqrog'i, ishsiz fuqarolar tuman bandlik bo'limi tomonidan doimiy yoki mavsumiy ishlarga jalb etilyapti. Tadbirkorlik qilish istagidagilar uchun tijorat banklaridan imtiyozli kreditlar berilishi, maqsadli subsidiyalar ajratilishi ham oilalarning o'zlarini har tomonlama tiklab olishlariga zamin yaratmoqda. Natijada temir daftardagi 663 ta oiladan 232-tasi ro'yxatdan chiqarildi. Umuman, Forish tumani bo'yicha jami 523 million 600 ming so'm mablag'lar o'z egalariga yetkazildi.
келіп хабарлап тұрыпты. Біздерді шыншалық құрмат қылып, ұзат қылып келіп отырыпты, рахмет. Odamlarni qo'llab-quvvatlash, ularning og'irini yengil qilish, tashvishli kunlarini tezroq yengib o'tish tizimli ravishda olib borilayotgan tadbirlar mazmunida o'z ifodasini topmoqda. Yana bir muhim jihati, barchasi avvalo yurt rahbarining diqqatida. Katta oila O'zbekistonni bu sinovlardan kam talofat bilan olib chiqish, xalqimizni asrash, salomatlikni muhofaza qilish barcha tadbir va harakatlarimizning avvali ekani ravshan bo'ladi.